Markaziy saylov komissiyasining navbatdagi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda xorijda istiqomat qilayotgan O'zbekiston Respublikasi fuqarolarining saylovga oid konstitutsiyaviy huquqini ro'yobga chiqarish maqsadida chet mamlakatlarda ochilgan saylov uchastkalari faoliyatini saylov qonunchiligi talablariga binoan tashkil etish masalalariga alohida e'tibor qaratildi. Tadbirda ko'rib chiqilgan shu va boshqa masalalar haqida muxbirimiz so'z yuritadi. Markaziy saylov komissiyasining o'tgan yig'ilishlarida mamlakatimizning Rossiya Federatsiyasi, Xitoy Xalq Respublikasi, Amerika Qo'shma Shtatlari va Koreya Respublikasi kabi davlatlardagi elchixonalar tomonidan saylovga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish borasida amalga oshirilayotgan ishlar muhokama qilinib, tegishli qaror qabul qilingan edi. Bu gal mazkur yo'nalish bo'yicha O'zbekistonning Turkiya Respublikasidagi favqulodda va muxtor elchisi axboroti eshitildi. Ma'lumot berilishicha, ayni kunlarda 22-dekabr kuni saylovlarda ishtirok etish istagini bildirgan vatandoshlarimiz ro'yxati shakllantirilmoqda. Taxminlarga ko'ra, Turkiyada istiqomat qilayotgan mamlakatimiz fuqarolarining 90%dan ortig'i saylovda ishtirok etadi deya ta'kidlandi. Shuningdek, ovoz berish uchun yaratilgan qulayliklar xususida ma'lumot berildi. Komissiya a'zolari yig'ilish kun tartibi bo'yicha nogironligi bo'lgan shaxslarning saylov huquqlarini ta'minlashga doir qo'shimcha chora-tadbirlar, saylovchilarning yagona elektron ro'yxatidan foydalanishning ayrim masalalari, saylovda xorijiy davlatlar va xalqaro tashkilotlardan qatnashadigan kuzatuvchilarni akkreditatsiyadan o'tkazish to'g'risidagi hamda boshqa masalalarni ko'rib chiqdilar. Bugungi kunga kelib, Markaziy saylov komissiyasi tomonidan 49 nafar xalqaro kuzatuvchilar akkreditatsiyadan o'tkazildi. Navbatdagi kiritilgan taqdimnomada Tashqi ishlar vazirligi mustaqil davlatlar hamdo'stligi parlament assambleyasi kuzatuvchilar guruhidan va Yevropa xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti parlament assambleyasi kuzatuvchilar missiyasidan akkreditatsiyadan o'tkazish bo'yicha kuzatuvchilar hujjatlarini taqdim qildi. Kun tartibiga doir ommaviy axborot vositalari vakillarini akkreditatsiyadan o'tkazish va saylov uchastkalarida saylovchilarning muddatidan oldin ovoz berishini tashkil etish to'g'risidagi masalalar muhokama qilindi. Ma'lumot berilishicha, bugungi kunga qadar 233 nafar mahalliy, 67 nafar xorijiy jurnalist akkreditatsiyadan o'tkazilgan. Mazkur jarayon hali ham davom etmoqda. Yig'ilishda muddatidan oldin ovoz berish tartibi bo'yicha ma'lumotlar taqdim etildi. Saylov kuni o'z yashash joyida bo'lish imkoniyatiga ega bo'lmagan saylovchi muddatdan oldin ovoz berish huquqiga ega. Muddatdan oldin ovoz berish saylovga 10 kun qolganda boshlanadi va saylovga 3 kun qolganda tugallanadi. Muddatdan oldin ovoz berishni amalga oshirish uchun saylovchi saylov kunida bo'la olmasligining sabablari, ta'til, xizmat safari, xorijga chiqish va boshqa sabablar ko'rsatilgan holda ariza asosida tegishli uchastka saylov komissiyasidan saylov byulletenini oladi. Muddatdan oldin ovoz berish vaqti 2019 yil 12 dekabr kuni boshlanib 2019 yil 19 dekabrga qadar o'tkazish belgilanyapti. Saylov uchastkasida muddatdan oldin ovoz berish vaqti ertalab soat 9:00 dan kech soat 18:00 ga qadar belgilanishi tavsiya etilmoqda. Yig'ilishda barcha masalalar muhokamasi yakuni bo'yicha Markaziy saylov komissiyasining qarori qabul qilindi.